Show me your friends and I'll show you your future. Menga do'stlaringizni ko'rsating va men sizga kelajagingizni ko'rsataman. Balki siz boshqalarga o'xshab o'rtacha hayot tarzini orzu qilarsiz. Har bir o'rtacha amerikalikda 2 farzand va 1 it bor. Men sizga bir narsani aniq ayta olaman. Siz hech qachon o'zingizning eng katta orzuingizdan ko'ra ko'proq narsaga erisha olmaysiz. Agar 1 million dollar ishlamoqchi bo'lsangiz, siz ko'pi bilan shunchani qo'lga kiritasiz. 1.5 million dollarga ham bora olmaysiz. Agar siz 10 million yoki 100 million istasangiz, mana shu maqsadingizdan ko'piga erisha olmaysiz. Milliardlab insonlarning hayotini o'zgartirish milliarder bo'lishning va dunyoni o'zgartirishning formulasidir. Hayotning qiymati sening qolgan vaqtingga qarab belgilanadi. Menga do'stlaringizni ko'rsating va men sizga kelajagingizni ko'rsataman. Nima uchun bunchalik xarob ahvoldaman deb o'ylaysizmi? Atrofingizdagi xarob do'stlaringizga boqing. Men o'zim istamasam ham qilishim kerak bo'lgan va oxir oqibat meni o'zim istaydigan pog'onaga olib borishga xizmat qiladigan ishlarni qilaman. Den Penaning talabalari va yoshlarga bergan ajoyib maslahatlari. Ted Turner yaqinda bir necha oy oldin 75 yoshga to'lganini nishonladi. U tadbir davomida bir necha narsalarni ta'kidlab o'tdi. Men bu maslahatlarga hamma ham amal qilish kerak deb aytmayapman. Bu shunchaki men yashagan hayotga mos tushadi. Men o'z ishimni boshlaganimdan so'ng 10 yil davomida divanda uxlashimga to'g'ri kelgan. O'zimning alohida kvartiram yo'q edi. Bill Gates ofisda uxlagan. Steve Jobs ofisda uxlagan. Bu ro'yxatni juda uzoq davom ettirish mumkin. Ularning barchasi dunyodagi eng muvaffaqiyatli va eng badavlat insonlardir. O'zim ham ofisimda uxlaganman. Hamma ham bunday qurbonlik qilishga rozi bo'lavermaydi. Hamma gap faqatgina shunda emas. Ehtimol siz ofisda uxlashni yoqtirmaysiz, ammo farzandlaringizni yaxshiroq maktabda o'qishini xohlasangiz, onangiz kasallikka chalinganda unga yaxshi g'amxo'rlik qilishni istasangiz, bularning barchasi uchun pul kerakligini tushunishingiz kerak. Men vafot etsam, farzandlarimga mening merosimdan hech qancha pul tushmaydi, hattoki bir chaqa ham olish olmaydi. Farzandlarimning ikkitasi bunga rozi bo'lgan, bittasi esa ozgina jahli chiqqan. Andrew Carnegie barcha davrlarning eng boy, eng muvaffaqiyatli biznesmeni hisoblanadi. U shunday degan: "Bolaga eng yaxshi yordam beradigan narsa uning kambag'al oilada tug'ilishidir." Men bu fikrga qo'shilaman. O'z-o'zini yetarlicha qadrlamas, yetarlicha hurmat qilmaslik. Ular o'zimning qadr-qimmatimni bilaman deb o'ylashadi. Bunday o'ylashlariga sabab esa ozgina pul ishlab topganlarida bo'ladi. Undan so'ng esa ular boshqa odamlar bilan bir davrada o'tirib, ularni ham pul ishlab topganiga guvoh bo'lgach, o'zlariga o'zlari savol bera boshlashadi. Eh, balki shunchaki omadim kelgandir. Barchamiz ham birinchi muvaffaqiyatdan so'ng o'zimizni savolga tuta boshlaymiz. Omadim keldimi deb o'ylaymiz. Men bir necha marta muvaffaqiyatga uchraganim uchun barchasi omad tufayli bo'lmaganligini bilaman. Ehtimol, eng birinchi muvaffaqiyatim omad bo'lgandir, ammo 20, 30, 40-inchi muvaffaqiyatlarim omad tufayli bo'lmaganligini bilaman. Ammo birinchisi omaddan bo'lishi mumkin. Men ko'p o'zgarishlarni boshimdan kechirganman. Men yoshligimda juda ham sho'x edim va ko'p muammolarga duch kelardim. 4-5 marotaba qamoqqa tushganman. Eng qizig'i mening otam politsiyachi edi. Shundan so'ng men 1966 yilda o'z xohishim bilan urushga qatnashdim. Bu Vietnam urushi edi va mana shu tajriba mening hayotimni o'zgartirib yubordi. Chunki men o'shanda birinchi marotaba o'zimni boshqalar bilan solishtirib, qilayotgan ishimning yuksak ekanligidan faxrlangan edim. 500 ta eng boy kompaniya boshliqlarining 3dan 2 qismida bitta o'xshashlik mavjud. Ularning barchasi harbiy mashg'ulotlarga qatnashgan. O'sha 3dan 2 qismining 3dan 2 qismini tashkil etadiganlar esa jangovar san'atni egallashgan. Jangovarlik mashg'ulotlarida nimani o'rganish mumkin? Intizom va diqqatni. Ko'pchilik odamlar muvaffaqiyatli bo'lishga arzimayman deb hisoblashadi. Men ularga shunday savol beraman: nima uchun hozirgi turgan o'rningizga arziyman deb hisoblaysiz? Ko'pchilik insonlar pul ishlab topganiga qaramay, bu mutlaqo tasodif va omadga o'xshadi. Bir tanishim yaqinda 100 million dollar pul ishladi va menga o'tgan hafta yana bunday pul topishi mumkinligiga ishonmayotganligini aytdi. Men unga qo'ldan kelishini, shu paytgacha men ishongan barcha narsalarni ro'yobga chiqara olganligini aytdim. Thomas Edisonga o'xshab bir muvaffaqiyatga erishish uchun kerak bo'lsa, 1000 martalab urinish lozim. Thomas Edison bo'lmaganida u bajargan ishni amalga oshirish uchun injener yollagan bo'lardim. Mening o'zim ham juda ko'p xatolar qilganman. Hech kim menchalik ko'p marotaba muvaffaqiyatsizlikka uchragan emas. Muvaffaqiyatlarim ham ko'p, ammo muvaffaqiyatsizliklarim haqida kitob yozsam juda katta kitob bo'lardi. Chunki men juda ko'p marotaba turli ishlarga bosh suqib ko'rganman. Muvaffaqiyatsizlik shunchaki sinov jarayonidir. Mening farzandlarim o'rtasida tenglik yaratishga muvaffaq bo'lganligim sababi shundaki, men ularga xato qilish odatiy hol deb o'rgatganman. Ota-onalar odatda farzandlariga "Sen o'zing istagan kishi bo'lishing mumkin" deyishadi, ammo sen bo'la olmaysan. Bu yolg'on. Sen xohlagan bir kasbni egallab keta olmaysan. Aslida farzandlarga sen o'zing istagan va qobiliyat ishtiyoqing yo'nalgan ishni qilishing mumkin deb aytish kerak.
Chunki bu gapda hech qanday yolg'on va soxtalik bo'lmaydi. Ko'plab insonlar o'zlarining orzulari ketidan quvishmaydi. Musiqa ovozi filmida aytishganidek, sen tushlaringda orzularingni ko'rmaguningcha haqiqiy orzuga ega bo'lmaysan. Men hali ham tushlarimda orzularimni ko'raman. Har kuni uxlash oldidan o'z maqsadlarim va istaklarimni takrorlab chiqaman. Katta yutuqlar egasi bo'lish ulkan mashaqqat talab qiladi. Mukammallik falajlik bilan barobar. Injenerlarga qorsa zavoddan hech qaysi mashina sotuvga chiqmagan bo'lardi. Ular butun umr mashinani mukammal holatiga keltiraman deb o'tishgan bo'lardi. Men biznesim davomida juda ko'p injenerlar bilan aloqada bo'lganman va ularni ancha yaxshi bilaman. Internet biznes ham xuddi shunaqa. Internet bolalari qayta va qayta tekshiruv o'tkazishni istashadi. O'z ishi mukammal bo'lishini istashadi. Shunchaki savdoga qo'yish kerak. Internetning yaxshi tomoni natijalarning bir zumdayoq ma'lum bo'ladi. Men bir narsani qat'iy ishonch bilan ayta olishim mumkin. Sen ko'zlagan mukammallik 2 kunda kelmaydi. U haqida unut va harakatda davom et. Bugun men yoshlar bilan uchrashuvda edim va yoshlar menga 3 kun davomida biznes yaratishganini va biznesini yopib yuborishganini aytishdi. Ular meni nima uchun deb savol berishimni kutishayotgan edi. Ammo men mayli bo'lib turadi, keyingi urinishga o'tinglar dedim. Chunki ular xato qilishmasa, o'zlari uchun qaror chiqarishni o'rganishmasa, ular hech qanaqasiga rivojlana olmaydi. Men ularning vaziyat haqida ulardan ko'proq bilaman, chunki ko'proq xato va tajribalarni boshdan o'tkazganman. Kishi bir qancha xato qilmasdan turib, o'z ishi haqida ko'p narsani bila olmaydi. O'z xatolaringdan qo'rqmaslikni, ularni tabiiy qabul qilishni o'rganmoq lozim. Nimaiki hisob-kitob bilan qilingan bo'lsa, undan muvaffaqiyat kutish mumkin. Hisob-kitobsiz muvaffaqiyat ko'rinaman deb o'ylash o'z-o'zingni aldash xolos. Men boyib ketishimdan oldin Rolls-Royce sotuvchilarining oldiga borardim va mashina ichiga kirib olib, charmni hidlardim, unga teginardim. Men o'zimcha quyidagi holatni tasavvur qilardim. Million dollarlik uyni sotib olish uchun ayolim bilan birga boraman va sotuvchilar bizga qarab, "Ota-onangiz bu yerni sotib olishmoqchimi?" deb so'rashadi. Men esa "Yo'q, o'zimiz sotib olamiz" deb javob beraman. O'zing istagan kelajakni miyangda tasavvur qil. Muvaffaqiyatli bo'lishni miyangda tajriba qilib ko'r. Buni erishayotgan insonlarning qanchasi har kuni muvaffaqiyatli bo'lishni tasavvur qilib ko'radi? O'z-o'zingni maqsadlaringni takrorla. Rolls-Royce sotuvchilarini oldiga bor. Balki sen Lamborghini'ni ko'proq yoqtirarsan, balki boshqa biror narsa. Mening tajribamda bu Rolls-Royce bo'lgan edi. Tasavvurlarimni haqiqatga aylantirishim uchun menga bir necha oy kerak bo'ldi, xolos. Men 19 oy davomida orzularim bilan birga mehnat ham qildim va o'zim istagan qal'ani sotib oldim. 19 oy. Sening qurbing yetmaydigan do'konlarda aylan. Puling yetmaydigan advokatlarni yolla. Advokatlar har qanday insonlar bilan ko'rishadi. Hisobchilar kam. Katta to'rtlik kompaniyasi hisobchilari oldiga bor va o'z biznes g'oyangni ularga aytib ber. U yerga bir necha marotaba borish mutlaqo tekin. Agar nutqingda muammo bo'lsa va omma oldida gapirishni o'rganish uchun Toastmaster'ga a'zo bo'l. Agar yaxshi maktabda o'qigan bo'lsang-u, baribir muvaffaqiyatsiz bo'lsang, boshqa maktablarga bor. Mening o'zim yaxshi maktabda o'qimaganman. Men yoshlikda ko'p muammoga uchrab, kambag'al ishchi oilasidan chiqib, o'rtacha universitetda o'qib, imtihonlarda ko'p marotaba yiqilib, biznes boshlashda 820 dollargina mablag'ga ega bo'la turib ham muvaffaqiyatga erishish mumkinligini isbotladim. Mening o'zim yaxshigina namuna vazifasini o'tashim mumkin. Demak, barcha narsaning imkoni mavjud ekan. Men o'zimni muvaffaqiyatli his qilishga bag'ishladim. Men pulim yetmaydigan kostyum shimlarni kiyib yurardim. Ko'pchilik odamlar biznes boshlashni orqaga cho'zishadi, chunki ularning ishonchi hech qachon komil bo'lmaydi. Shunday ekan, shunchaki bajarib qolish lozim. Men hech qachon shunchaki urinib ko'rishdan chekinmaganman. Chunki yosh biznesmen sifatida o'rganadigan eng birinchi narsang shuki, hayoting qiymati sening qolgan vaqtingga qarab belgilanadi. Ishonchimiz komil bo'lmagan chog'lari vaziyatni haddan ziyod ko'p tahlil qilishga berilamiz. Biz haddan ziyod ko'p o'yga berilishimiz sababi faqatgina ishimiz o'ngidan kelishiga bo'lgan shubhamiz emas, balki ishimiz o'xshamasa, odamlar oldida uyalib qolishimizdir. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.